assalomu alaykum o'zbekiston respublikasining ikki ming yigirma birinchi yil to'rtinchi oktyabr kundagi yetti yuz yigirmanchi sonli qonuniga ko'ra amaldagi o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi yangi yigirma bir prim ikki moddasi bilan ya'ni yarashilganligi munosabati bilan ma'muriy javobgarlikdan ozod qilish tahriri bilan to'ldirildi unga ko'ra ushbu kodeksning qirqinchi moddasi tuhmat qirq birinchi moddasi haqorat qilish qirq beshinchi moddasi fuqarolarni turar joy daxlsizligini buzish qirq oltinchi moddasi fuqaroga ma'naviy yoki moddiy zarar yetkazish mumkin bo'lgan ma'lumotlarni oshkor etish qirq olti pirim bir moddasi shaxsni hayot daxsizligini buzish ellik ikkinchi moddasi yengil tan jarohati yetkazish oltmish bir pirim ikkinchi moddasi mulkni qasddan nobud qilish yoki unga zarar yetkazish bir yuz to'rtinchi moddasi ekinzorlarni payhon qilish qishloq xo'jaligi ekinlarini dalada to'plab qo'yilgan hosilga zarar yetkazish yoki uni yo'q qilib yuborish ko'chatlarga shikast yetkazish bir yuz o'ttiz uchinchi moddasi transport vositalari haydovchilarining yo'l harakati qoidalarini buzishi jabrlanuvchiga yengil tan jarohati yoki ancha miqdorda moddiy zarar yetkazishi bir yuz o'ttiz to'rtinchi moddasi haydovchilarning yo'l harakati qoidalarini buzishi transport vositalarini yoki boshqa mol mulkni shikastlanishiga olib kelishi bir yuz sakson uchinchi moddasi mayda bezorlik hamda ikki yuzinchi moddasi o'zboshimchalik nazarda tutilgan ma'muriy huquqbuzarliklarni sodir etgan shaxs agar u o'z aybiga iqror bo'lsa jabrlanuvchi bilan yarashsa va yetkazilgan zararni bartaraf etsa ma'muriy javobgarlikdan ozod etilishi nazarda tutilgan ushbu moddaning ikkinchi qismida ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi ishni ko'rib chiquvchi organ mansabdor shaxs taraflarning yarashuvi munosabati bilan ishni sudga yuborish to'g'risida qaror chiqarishi va ma'muriy javobgarlikdan ozod qilish haqida masalani hal etish uchun ish materiallarini mazkur kodeksning uch yuz o'n uchinchi moddasi prim de, taşqarı, da, bir moddasida belgilangan tartibda sudga yuborishi belgilangan bundan tashqari ushbu moddaning birinchi qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni bir yil ichida takroran sodir etgan shaxs tomonlarning yarashuv munosabati bilan ma'muriy javobgarlikdan ozod qilinmasi belgilangan mazkur qonun ikki ming yigirma birinchi yil beshinchi oktyabr kuni kuchga kirgan surxondaryo viloyat jinoyat ishlari bo'yicha tuman shahar sudlari tomonidan ikki ming yigirma birinchi yil davomida ma'muriy huquqbuzarlikka doir ishlar yuzasidan yarashuv institutini qo'llanishi bo'yicha sud amaliyoti umumlashtirilgan umumlashtirish natijasiga ko'ra birinchi instansiya sudlari tomonidan ikki ming yigirma birinchi yil davomida bir ming olti yuz oltmish sakkiz nafar shaxsga nisbatan bir ming ellik to'qqizta ma'muriy ish yarashilganligi munosabati bilan ma'muriy javobgarlikdan ozod qilinib tugatilgan shundan surishtiruv davrida berilgan ikki yuz to'qson besh nafar shaxsga nisbatan bir yuz yetmish yettita ish sud muhokamasi davrida berilgan bir ming uch yuz yetmish uch nafar shaxsga nisbatan sakkiz yuz sakson ikkita ish yuzasidan yarashuv to'g'risida iltimosnoma taqdim qilingan ikki ming yigirma birinchi yil davomida ushbu toifadagi bir nechta jabrlanuvchilari bo'lgan ma'muriy ishlar yuzasidan ikki nafar shaxsga nisbatan bitta ish bo'yicha yarashuvga erishilib yarashilganligi munosabati bilan javobgarlikdan ozod qilingan ish bo'yicha shundan ikki nafar jabrlanuvchilar yarashgan bir nafar ya, jabrlanuvchi esa yarashmagan sudlar tomonidan ikki ming yigirma birinchi yil davomida bir ming olti yuz oltmish sakkiz nafar shaxsga nisbatan bir ming ellik to'qqizta yarashilganligi munosabati bilan tugatilgan ma'muriy ishlar yuzasidan bir ming yetti yuz o'ttiz uch nafar jabrlanuvchi va uning qonuniy vakiliga mazkur ish bo'yicha ish yuritishni qayta tiklash haqida iltimosnoma berish huquqi yo'qotishi tushuntirilgan mazkur toifadagi ishlarni moddalar kesimida tahlil qilinganda quyidagilar ma'lum bo'ldi xususan sakkiz nafar shaxsga nisbatan beshta ma'muriy ish ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning qirqinchi moddasi bir ming yigirma uch nafar shaxsga nisbatan besh yuz to'qson uchta ish ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning qirq birinchi moddasi ikki nafar shaxsga nisbatan ikkita ma'muriy ish ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning qirq beshinchi moddasi ikki nafar shaxsga nisbatan ikkita ma'muriy ish ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning qirq oltit prim bir moddasi uch yuz o'ttiz uch nafar shaxsga nisbatan ikki yuz yigirma to'qqizta ma'muriy ish ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning ellik ikkinchi moddasi o'n olti nafar shaxsga nisbatan o'n birta ma'muriy ish ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning oltmish birinchi prim ikki moddasi bir yuz besh nafar shaxsga nisbatan to'qson to'rtta ma'muriy ish ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning bir yuz to'rtinchi moddasi ellik olti nafar shaxsga nisbatan ellik is, to'rtta ish ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning bir yuz o'ttiz uchinchi moddasi to'qqiz nafar shaxsga nisbatan sakkizta ma'muriy ish ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning bir yuz o'ttiz to'rtinchi moddasi bir yuz to'qson olti nafar shaxsga nisbatan bir yuz to'qqizta ma'muriy ish ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning bir yuz sakson uchinchi moddasi o'n bir nafar shaxsga nisbatan sakkizta ish ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning ikki yuzinchi moddasi ikki nafar shaxsga nisbatan bitta ma'muriy ish o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining boshqa moddalari bilan to'plangan hujjatlar asosida sudga kelib tushgan va yarashuv munosabati bilan tugatilgan ma'muriy huquqbuzarliklar to'g'risidagi ishlarni sudga yuborishda surishtiruv organi tomonidan ikki yuz to'qson besh nafar shaxsga nisbatan bir yuz yetmish yettita ma'muriy ish o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining uch yuz o'n uchinchi modda prim uchinchi moddasi uch yuz o'n uchinchi modda prim to'rtinchi moddasi uch yuz o'n uchinchi modda prim besh moddalari talablariga rioya qilingan yarashuvga asosan tugatilgan ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi ishlarni yuqori instansiya sudida ko'rib chiqilib o'zgartirganligi va bekor qilinganlik holatlari mavjud emas shuningdek ushbu toifadagi ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi ishlar o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining uch yuz uch prim bir moddasiga asosan qaytarilgan holatlari mavjud emas ma'muriy huquzarliklar to'g'risidagi ishlarni ko'rib chiqishda qonunda belgilangan muddatlarga rioya qilingan ma'muriy huququzarlik to'g'risidagi ishlar bo'yicha o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining uch yuz o'n uchinchi moddasiga asosan huquqbuzarlikni sodir etish sabablari va ularga olib kelgan shart sharoitlarni bartaraf etish xususida shuningdek surishtiruv organi tomonidan ma'muriy huququbuzarliklar to'g'risidagi ishlarni yuritish va to'plashda yo'l qo'ygan qonun buzilish xato va kamchiliklar yuzasidan ichki ishlar organlariga taqdimnomalar chiqarilgan holatlari mavjud emas umumlashtirish jarayonida ushbu toifadagi ma'muriy huquqbuzarliklar to'g'risidagi ishlarni ko'rish borasida amaliyotda yuzaga kelgan muammolar yuzasidan amaldagi o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalariga bir qator takliflar bildirildi bildirilgan taklif va mulohazalar amaldagi qonunchilikka kiritilsa ishlarni ko'rish yuzasidan yuzaga kelgan muammolar yechimini topadi e'tiborlaringiz uchun rahmat